Hayot nafasi naqadar chiroyli, bu hayotdan lazzatlanish esa inson ixtiyoridagi narsa. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar, aziz ko'rsatuvning muxlislari. Mana ko'rib guvohlayotganingizdek, qishloq hayot degan ko'rsatuvimiz yana sizning xonadoningiz mehmoni. Bu gal ko'rsatuvimiz Omidaryo haqida bo'ladi. Omidaryo. Bu daryoning tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bu daryoni Jayhun nomi yoki 5-chi daryo deb ham ataladi. Uzunligi jihatdan 1200 km yerini tashkil qiluvchi ushbu daryo asosiy qismlari esa Afg'oniston va O'zbekiston chegaralaridan kesib o'tadi. Omidaryo. Bu daryoning suvi hayot manbai bo'lsa, insonlar uchun ancha xavflidir ham. Hozir yoz fasli. Ushbu faslda esa issiqlik ancha yuqori ko'tarilgan payt hisoblanadi. Bunday paytda insonlar salqinlikni istashi tayin. Shu sababdan daryo qirg'oqlari yoki ariqlarga suvga tushish uchun borishadi. Asosan bunday paytda odamlar gavjum joylar yoki sayoz ariqlarga tushish tavsiya qilinadi. Agarda bu qoidalarga amal qilmagan odamlar holati mudhish oqibatlar bilan tugashi hech gap emas. Ming afsuslar bo'lsinki, shunday mudhish oqibatlarning bittasi kuni kecha sodir bo'ldi. 19-chi saraton. Hayraton shahrida yashovchi Sabir ismli 17 yashar bola daryo qirg'og'iga suvga tushish uchun borgan edi. Bu uning uchun so'nggi daqiqalar ekanligini qayerdan bilsin. 19-chi saratonda suvga cho'kish oqibatida oradan 4 kun o'tib, uning jasadi daryo qirg'og'laridan topildi. Bu Ulusvoliy Sho'rtepa Bashirli qaryasidagi aholi uni daryo qirg'og'ida ko'rib qolib, suvdan zudlik bilan chiqarib, uning oila a'zolariga xabar berdilar. Ming afsuslar bo'lsinki, bo'lgan ish bo'lib bo'lgan edi. Keyingi pushaymon o'zingga dushman deb bejizga aytishmagan. Ko'rsatuvimiz haqida fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Abi,